الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أز برادر الله الله سبحانه وتعالى توفيق بلان أنا يعني عقيدة درسنا دا دوم تراب بس أول جد درس الله سبحانه وتعالى اسم وصفت توحيد حقدا قبل شيء كنا وبنجا قرآن وحديث تجيم مسلا أقرب إشتريان بولدك بنجا موضوع مس يعني ala kam husna Allohning go'zal ismlari dalolat qiladigan nechta tur bor endi mana bu savolimiz ba'zi bir birodarlarimizga biroz tushunarsiz yoki qiyin tuyulishligi mumkin inshaalloh darsni eshitish davomida bu mavzuni yaxshi tushunib yetamiz degan umiddamiz Alloh subhanahu va taolo tavfiq bersa qo'ldan kelgancha tushuntirishlikka harakat qilamiz Xo'p, endi buni javobi bo'lyaptiki alloh subhanahu va taoloning har bir ismlari nechta narsaga dalolat qiladi desa u 3 ta narsaga dalolat qiladi har bitta ism ya'ni alloh subhanahu va taol biz bilgan 99 ta ismi bo'lsa har bir ismi 3 ta narsaga dalolat qiladi dalolat qiladi deganimiz nima degani ishora qiladi misol bitta odam sizga bir yerga dalolat qiladi ilm talabiga dalolat qiladi yoki mana bu ko'chaga dalolat qiladi nima degani bu ishora qiladi ko'rsatadi yo'naltiradi degani ya'ni sizni zehningizga ana shu ko'cha yoki ana shu taraf keladi to'g'ridan to'g'ri dalolat qilsa xuddi shu kabi alloh subhana taoloni ismlarini eshitganda zehnimiz uchta narsaga ketadi aslida aslida uchta narsaga ketadi ho'p bular nima dalolati alazati alloh sbhanava taoloni zotiga dalolat qiladi ya'ni ana shu ismga munosib bo'lgan ravishda alloh subhana taoloni zotiga dalolat qiladi ikkinchisi ana shu sifatdan ajratib olingan shu ism o'z ma'nosiga olgan biror bir sifatga dalolat qiladi shu bir ismni olsak shu ism nima ma'noni o'z ichiga oladi ana shu sifatga dalolat qiladi birinchisi alloh taoloni zotiga ikkinchisi ana shu ismdan keltirib chiqarilgan bitta sifatga va uchinchisi va ana shu sifatdan ajratib olinmagan biror bir sifatga dalolat qiladi bu lozimlik jihatidan ya'ni alloh subhana taoloni ismlari bor boshqa ismlarni ham lozim tutib turadi hop endi hozir bu yerda mavzuyimiz sal tushunarsizga o'xshab tuyulishligi mumkin hozir keyingi savolda ma'nosini tushunib yetamiz ana shu birinchisini hozir yaxshilab diqqat qilib eshitgan bo'lsanglar tushunmasanglar yana bir qayta eshitsanglar tushunasizlar ellik oltinchi savolimiz mamisol mana bu narsaga misol nima endi yani mana shu hozirgi aytgan narsamizga misol keltiradi مثال ذلك اسمه تعالى الرحمن الرحيم يدل على ذات المسمى هو الله عز وجل مطابقة إنما مثلا الله سبحانه وتعالى رحمن ورحيم صفتنا اسمنا على ديان بوسك رحمن ورحيم اسمه بو كمنا اسمه البته الله سبحانه وتعالى اسمه ما مطابقة ديانا مناسب لك جهة الله سبحانه وتعالى ذاتك دلالات طور دان طور مثال رحمن رحيم دسيس كم hayolingizga keladi birinchi olloh demak bu ism birinchi dalolat qilayotgan narsa nima bo'lyapti ollohni zoti o'ziga dalolat qilyapti ho'p ikkinchisi sifatil mushtaq minha endi ana shu ism o'z ichiga olgan yana bir ma'noga dalolat qiladi yoki ana shu ismdan chiqarib olingan bir sifatga dalolat qiladi bu ana shu ism o'z ichiga olishlik jihatidan dalolat qiladigan sifat ya'ni ar rohmanu rohim deganda birinchi olloh subhanaa taoloning zotiga dalolat qildi bu Alloh o'zi yani ar rohman rohim desa kim hayolinizga keladi Alloh. ikkinchisi mana shu ismdan chiqarib olingan bir sifatiga Allohni, ya'ni bir sifatiga dalolat qiladi yani, rohman rohim desa qaysi sifat hayolingizga keladi rahmli ekanligi rahmati hayolizga keladi to'g'rimi bu ikkinchi dalolat qilishligi birinchisini tushundik ikkinchisi ana shu ismdan ajratib olingan bitta sifatga dalolat qilyapti bu ana shu rahmatiendi mana shu ismdan ajratib olinmagan mushtaq qilib olinmagan boshqa bir sifatlariga ham dalolat qiladi endi bu bu lozimlik jihatidan misol hayo yoki qudrat sifatlari endi mana bu hayot va qudrat sifati alloh subhan taoloni hayot va qudrat sifati unga lozim bo'lgan sifatlardan undan ajramaydi mana bu maxluqqa xilof ravishda albatta misol maxluqlarni ichida kimnidir hikmatli deysiz deb nomlaydi odamlar asli u johil bo'lishi mumkin yoki odil deysiz zolim bo'lishi mumkin aziz deysiz xor bo'lishi mumkin sharafli deysiz sharafsiz bo'lishi mumkin karim deysiz lekin laim bo'lishi mumkin solih deysiz solih bo'lmasligi mumkin baxtli deysiz baxtli bo'lmasligi mumkin yoki dovyurak deysiz u dovyurak bo'lmasligi mumkin lekin alloh subna taolo mana bu aytilayotgan narsalardan pokdir alloh taologa misol rahmli desangiz ojiz yoki ilmsiz ekanligi kelib chiqmaydi balki qolgan to'qson sakkizta sifati ham lozim bo'lib turadi o'zida alloh subhan taolo demak mana shu misol bo'ldi yanada ham tushunarli qilib hozir boshqatdan aytaman birodarlar tushunishlik uchun bunga endi biz hissiy misol keltiramiz hozir bu aqliy misol bo'ldi misol uy uy deganingizda de, siz uyni hamma tarafini tushunasiz to'g'rimi bu ana shu birinchi dalolat qilgan narsasi yoki e misol uyni tomi dedingiz uyni tomini nazarda tutaylik uyni tomi desangiz tom nimaga dalolat qiladi uyga dalolat qiladi mutloq uyga dalolat qiladi ana shu mutobaqa ya'ni munosiblik yani jihatidan dalolat qilgan narsasi tomni uyni o'ziga dalolat qiladi endi ana shunga muvofiq bo'lgan yani ana shu tomni o'ziga tegishli bo'lgan shifrlarga ham dalolat qiladi yoki e tunikaga ham dalolat qiladi endi bu tomga umuman aloqasi bo'lmagan lekin shu uyga lozim bo'lgan uyni qurgan odamga ham dalolat qiladi bu uyni qurgan odam asli shu uyni bir juzi hisoblanadimi yo'q lekin uy deganingizda aniqki bir hayolizga keladi uni qurgan kimdir bor bu ana shu lozimlik jihatidan ya'ni unga aloqasi bo'lmagan boshqa narsaga dalolat qilishligi yoki olloh subhana taoloni boshqa ismini oladigan bo'lsak الله سبحانه وتعالى طلق سورة آية دايت ذكي الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وزاد الله يعني الله الذي خلق يتست أسمان وشنو مثل جبغان يرن يردكن زادتر خلق يرد قيس اسم كيب تقدر خالق اسم كيب خب خالق دیگه to'g'ridan to'g'ri birinchi o'rinda xoliq kimni zotiga dalolat qiladi xoliq deganda kimni tushunasiz olloh bu birinchi dalolat qilgan ishora qilgan narsasi olloh zotiga dalolat qiladi endi olloh subhanaa taolo ana shu yettita osmonni va yerni yaratgan zotdir va ishlar buyruqlari ana shuni orasida tushib turadi yer osmonni o'rtasidaalloh subhanaa taolo hamma narsaga qodir ekanligini bilishlinglar uchun va alloh subhanahu sbhan taoo hamma narsani ilm jihatdan egallab olganini bilishingiz uchun yuqorida xoliq xoliq birinchi allohning zotiga dalolat qildi ikkinchidan mana shu yaratuvchi zotga dalolat qiladi shuni ajratib olingan yaratuvchilik sifatiga dalolat qiladi to'g'rimi masalan xoliq desangiz qaysi sifat hayolingizga keladi yaratuvchi ekanligi sifati birinchi ollohga dalolat qiladi ikkinchisi yaratuvchilik sifatiga uchinchisichi shunga aloqador bo'lmagan boshqa sifatlarga ham dalolat qiladi alloh shu yerda keltiryaptiki nimani bilishinglar uchun olloh subhanah taolo hamma narsaga qodir zot qodir ekanligi qodir sifati qodir sifati va alim sifati biluvchilik sifati ya'ni olloh subhanaa taolo misol yaratuvchi desangiz qodir bilan biluvchilik sifati alloh subhana taolodan chiqib turadimi yo'q lozim turadi tushunarli bo'ldi demak har bitta ismi olloh subhan 3 uchta narsaga dalolat qiladi birinchisi alloh taoloni zotiga ikkinchisi mana shu ismdan ajratib olingan bitta sifatga uchinchisi shu ismga aloqasi bo'lmagan qolgan sifatlarga ham dalolat qilib turadi misol olloh subhana taoloni xoliq desangiz rohman yoki rohim ekanligini tushunmayman deyolmaysiz olloh xoliqmi ha rohmanu rohimmi desangiz ha deysiz to'g'rimi bu degani tabir joiz bo'lsa ana shu uchinchi dalolat qilishligini tushuntiryapman ana shu ism qolgan to'qson sakkizta ismni ham mahkam bir birida ushlab turadi bir sxema chizadigan bo'lsak to'qson to'qqizta ismini hammasini orasini bir biriga bog'lasakda uchinchi dalolat qilishligini tushuntirmoqchimizda ana yani shu bitta ismni bunday bo'yasak qolgan to'qson sakkizta ismi ham lozim turadi u bilan birgalikda de. xoliq desa rohmanni ham tushunasiz aziz desa qodiryni tushunasiz misolda xoliq desa alimni ham tushunaverasiz tushunyapsizmi lekin xoliqni o'zini ma'nosiga aloqasi yo'q buni ya'ni aniq ma'noni bir dalolat qilmaydi unga tushunyapmiz mana shu uchta narsaga dalolat qiladi bugungi mavzuyimiz mana shu shu mavzuni agar tushunmasanglar yana bir qayta eshitib chiqsanglar alloh alam tushunasizlar deb o'ylayman chunki bunchalik qiyin mavzu emas aslida yaxshilab eshitib tafakkur qilinsa tushuniladi demak lekin bandalarda bu narsa bo'lmas ekan misol bandalarda karim desa ismi karim bo'lsa birinchi insonni tushunasiz uni zotiga dalolat qilsa va karimdan kelib chiqqan sahiylik sifatiga dalolat qiladi to'g'rimi endi insonda qolgan sifatlarni ushlab turaolmaydi mumkin bitta odam karim bo'lishi mumkin ya'ni sahiy bo'lishi mumkin qo'rqoq bo'lishi mumkin sahiy bo'lishi mumkinda qo'rqoq ham bo'lishi mumkin ya'ni inson sahiy degani qo'rqmas deganini anglatmaydi tushunyapmiz yoki olim desak olim jasur bo'lmasligi mumkin tushunyapsizmi shunda insonni noqis ekanligi yoki qolgan maxluqotlarni noqis ekanligi kelib chiqadi olloh unaqa emas allohni bitta ismini aytdingiz to'g'ridan to'g'ri ollohni zotiga ikkinchisi shu ismga aloqasi bo'lgan biror bir sifatga va uchinchisi qolgan to'qson sakkizta sifatiga ham dalolat qilib turadi bu ism shu uchta turini aytib o'tib ketdim monzorada tushungan bo'lsanglar mana bu olloh subhanaa taoloni bir kamolotga yetgan zot ekanligiga dalolat qiladi mana bu ma'nolardan ham tushunib yetasizlar inshaalloh keyingi mavzularimizda ham hozir ism sifat tavhidini yana hali gaplashamiz bu sal uzoqroq gaplashadigan mavzuyimiz chunki mana shu tavhidda mana shu tavhidni turida ko'plab bidati toifalar kelib chiqqan misol ana shu mushabbihalar yi muattilalar va hokazo hokazo toifalar kelib chiqqan mujassimalar va hozirgi kundagi bidat toifalarni ham misol ahli sunna va jamoadagilarga har xil laqablarni qo'yishligi va o'zidagi sifatlarni tan olmasligi ularazo qolgan mavzularga ham inshaalloh yechim chiqadi degan umiddamiz olloh subhana taolo darslarimizni davom qilsin barchalarimizni hidoyatga yo'llasin barchalarimizga foydali ilm bersin o'rganayotgan ilmlarimizga amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك